Assalomu alaykum. Quvondiq Otajonov YouTube kanalining ashaddiy muxlislari, aziz muxlislarim. Hammangizni shu kirib kelgan ro'zai Ramazon oyi bilan chin yurakdan muborakbod qilaman. Ilohim shu oyni bir muborak oyni savobi samarasidan Alloh taolo bahramand etsin. Ilohim. Bugun Xudo xolasa og'am bilan intervyu qilishimizdan maqsad yana yangi ijodlar ustindamiz. Xudo xolasa biza ko'p vaqtdan beri YouTube kanalimizga yangilik qilmadik. Endi ko'p vaqt emas, odatdagidan kamroq. Sal ro'za Ramazonning sal charchog'i bo'lgani uchun Ha, shunday bo'lishi mumkin ava. Xudo xolasa yana toza ashulalar bilan sizlarni ko'ngillaringizni xushnud qilish maqsadidamiz. Og'am yana toza she'rlar yozib kelibdi bugun. Sizlarga ozgina o'qib beradi ozgina. Assalomu alaykum. Aziz kanalimiz kuzatuvchilari. Endi Xudo xolasa yangi bir she'rlar bilan bugun keldik. Bu she'rni bir sizlarga bir aytib beraman. Ey Xudo, har ishning imkoni senda, ne quvvat, ne qudrat, ne kuch bor menda. Barchamiz xatokor bir ojiz banda, sensiz hech narsani bor qilib bo'lmas. Bir kuni keksayib guldek so'lsa ham, xizmatidan nolib sabring to'lsa ham, agar u bir majnun telba bo'lsa ham, otadan onadan or qilib bo'lmas. Yasanib o'ynatsa ko'z birla qoshni, muloyim so'z birla eritsa toshni, so'ndirsa ham husni oyu quyoshni, benomus go'zalni yor qilib bo'lmas. Mashalloh. Bu so'zimiz Xudo xolasa ashulla bo'lish arafasida turibdi. Sizlarning e'tiboringizga tez orada havola qilamiz. Inshaalloh bizni kuzatishda davom eting. Yana she'rlarimiz, yangi ijodlarimiz bor. Biz ijoddan to'xtamadik. Yozib turibmiz. Xudo xohlasa sizlar uchun ijod qilib turibmiz. Xalqimiz uchun, muxlislarimiz uchun ijod qilib turibmiz. Rahmat. Aziz muxlislar, sizlarni so'zlaringiz, kommentariyalaringiz, bizga bildirgan fikrlaringiz biz uchun juda muhim. Shuning uchun aktivni jonlantiramiz. Bizlarni obuna bo'lmay kuzatib yurgan muxlislarimizga ham Quvondiq Otajonov YouTube kanalina obuna bo'lib qo'yishlarini so'raymiz. Biz yana izlanishdamiz, sizlar uchun ijoddamiz. Hammangizga sog' salomatlik, yaxshi Sog' kayfiyat, bo'linglar, salomat yurtimiz, bo'linglar. elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin. Ilohim. Salomat bo'lasizlar.